fransiya politsiyasi chorshanba kuni tongda parijning sandiniy mavzesidagi republik ko'chasidagi ko'p qavatli uyni qurrab oldi politsiya shu uyning uchinchi qavatida yashiringan odamlarni qo'lga olishga uringanida ochishma ro'y berdi hujumchilar kalashnikov avtomatlari bilan politsiyaga qarshilik qilgan ochishmada olti nafar politsiyachi jarohatlangan guvohlar reydlar chog'ida portlash ovozlari ham eshitilganini aytishadi ko'p qavatli uyda yashovchilar vaqtincha evakuatsiya qilindi fransiya politsiyasiga ko'ra reydlar davomida ikki gumonlanuvchi o'ldirilgan ular orasida bo'lgan yana bir gumonlanuvchi ayol belidagi hudkush kamali bilan o'zini portlatgan politsiya reydlar davomida hammasi bo'lib yetti odam qo'lga olinganini aytmoqda ulardan uch nafari qurshovga olingan bino ichida bo'lgan jihodchilarga aloqador deb ko'rilayotgan yana ikki erkak va bir ayol bino atrofida ushlangan politsiya hujumchilar yashagan republik ko'chasidagi xonadon egasini ham qo'lga olgan va uni so'roq qilmoqda u belgiyadan kelgani aytilayotgan ikki odamga uyini kiraga bergan mendan uyni kiraga berishni so'rashdi va berdim ularni terrorchi ekanliklarini bilmagandim deb aytgan xonadon sohibi hibsga olinishidan oldin fransuz matbuotiga san dinidagi reydlarning asosiy nishoni esa juma kungi hujumlarni uyushtirishda ayblanayotgan islomiy davlat ekstremist guruhining a'zosi abdul hamid about edi asli belgiyalik about parijdagi xonadonda yashiringan gumondorlar orasida ekani taxmin qilinayotgandi shuningdek hujumlarda gumonlanayotgan yana bir shaxs solih abdusalomning ham ayni xonadonda bo'lgani ishonilayotgandi belgiyaga qochishga ulgurgan abdusalom hozir xalqaro qidiruvga berilgan parijdagi reydlar davomida qo'lga olingan yetti shaxsning ismini esa politsiya hozircha ochiqlamayapti fransiyada chiqadigan lumon nashriga ko'ra fransuz politsiyasi parijdagi juma kuni hujum ro'y bergan batalan konsert zali yaqinidagi axlat qutisiga tashlab ketilgan uyali telefondagi ma'lumotlar orqali gumonlanuvchilarni ketidan tushgan telefon gumonlanuvchilardan biri solih abdusalomga tegishli ekani va hujumlar sodir etilgan kuni ayni telefondan harakat qilish vaqti keldi degan mazmunda sms yo'llangan parijning sandini mavzisi stadde frans uh, stadioni joylashgan hududdir juma kuni ayni stadionda fransiya va germaniya futbol jamoalari o'rtasida o'yin bo'layotganida hujumchilar shu stadionga yaqin masofada o'zlarini portlatishgandi fransiya poytaxti parij shahrining sandini mavzisi dohil yana oltita joyda jangarilar tomonidan uyushtirilgan portlashlar va bataklan konserti zalidagi otishmalar oqibatida bir yuz o'ttiz ikki odam nobud bo'ldi uch yuzdan ortiq odam jarohatlandi islomiy davlat terror guruhi hujum uchun ma's'uliyatni o'z zimmasiga oldi hujumlar ortidan fransiyada favqulodda holat e'lon qilingan chorshanba kuni yelisey saroyida favqulodda majlisga to'plangan fransiya hukumati mamlakat bo'ylab e'lon qilingan favqulodda holatni uch oyga uzaytirish masalasini ko'rib chiqmoqda